Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve afdalus salati ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahumme şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahumme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente in şi'te tec'alul hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Muhterem cemaat, bugünkü cuma maruzamız ham, oldingi cuma maruzası kabi aqida masalasiga bag'ishlanadi. O'tgan safar ham aqidamizni to'g'ri bo'lishligi haqida maruzalar qilgan edik. Bugun ana shu aqida masalalaridan biri, xususan bugungi kundagi aqidadagi adashishga sabab bo'layotgan masalalardan biri takfir masalasini birgalikda o'rganamiz. Takfir tushunchasi birovni kofirga chiqarish yoki birovni kofir hisoblashlik takfir deyiladi. Albatta shariatimizda biror musulmon kishini aniq hujjatsiz kofir deyishlik bundan qaytarilgan amal, man qilingan amal hisoblanadi. Bu haqida Alloh taolo Qur'oni Karimda ham marhamat qilib shunday deydi. Va la taqulu liman alqa ilaykumus salama lasta mu'mina. Sizga salom bergan kimsaga mu'min emassan, mu'min emassan demanglar. Demak, Alloh taolo bu oyat karimada shoshilishlik bilan birovni mu'min emasligi haqida hukm chiqarish ish ko'rishdan qaytaryapti. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam ham la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh deb turgan shaxsni kofirga chiqarishning xatarlari haqida ko'plab hadislarda bizga ummatga ta'lim berganlar. Bu narsadan ehtiyot bo'lishlikka chaqirganlar. Mana shu hadislarni birida imomi Abu Davud Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dan qilgan rivoyatda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam marhamat qilib shunday deydilar. Salasatun min aslil iymon al-kaffu amman qala la ilaha illalloh va la nukaffiruhu bi zamb va la nukhrijuhu min al-islam bi amal. Uch narsa iymonning aslidandir. La ilaha illalloh degan kimsaga tegmaslik. Uni gunohi tufayli kofir demaymiz. Amali tufayli islomdan chiqarmaymiz. Ushbu hadis sharifda mu'min kishi boshqa dindoshiga nisbatan qanday munosabatda bo'lishligi kerakligi haqidagi hukmlar bayon qilinmoqda. Ya'ni haqiqiy mu'min boshqa mu'minga sen mu'min emassan deb ba'zi bir qilgan amallari uchun uni sen mu'min emassan demasligidan qaytarilmoqda. Yana bir hadis sharifda Imom Buxoriy Sobit ibn Dahhak radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan hadisda Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam shunday deb marhamat qiladilar. Va man qazafa mu'minan bi kufrin fa huwa ka qatilih. Va man qazafa mu'minan bi kufrin fa huwa ka qatlih. Kim mu'min kishini kofirga chiqarsa uni o'ldirgandek gunoh bo'ladi, gunohkor bo'ladi. Ushbu hadisga sharh yozgan ulamolarimiz shunday deyishadi. Mu'minni o'ldirgan qotil qancha gunoh olsa, musulmonni kofirga chiqargan kishi ham ana shuncha gunoh kasb qilgan bo'ladi deyishadi. Hammamizga ma'lum, Alloh taolo mu'min kishini, musulmon kishini o'ldirish qanchalik katta gunohligini o'zi Qur'oni Karimda bayon qilgan. Astaizu billahi va man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha va ghadiballohu alayhi va la'anahu va a'adda lahu 'azaban 'azima. Kimda kim qasddan bir mu'minni o'ldirsa, uning jazosi jahannamda abadiy qolishdir. Yana unga Allohning g'azabi va la'nati yog'ilur. Va Alloh ulkan va Alloh unga ulkan azob tayyorlab qo'ygandir. Oyat karimadan ko'rinib turibdiki,
mo'min kishini o'ldirgan kishiga bo'ladigan azoblar juda qattiq azoblardir. O'rgangan hadisimizda esa ana shu mo'min kishini asossiz, dalilsiz kofirga chiqarishlik ham uni o'ldirishlik bilan barobar ekanligi bizga ta'kidlanyapti. Yana mo'min kishini kofirga chiqarishni xatari haqida mashhur hadisda Imom Muslim Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhumodan rivoyat qilgan hadisda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shunday marhamat qiladilar. Ayyuman mri'in qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma in kana kama qol va illa raj'at alayh. Qaysi bir kishi o'z birodariga ey kofir desa, ikkisidan biri kofir bo'ladi. Agar birodari haqiqatan ham kofir bo'lsa, to'g'ri aytgan bo'ladi. Aks holda bu gapi kofir deyuvchining o'ziga qaytadi. Bunga o'xshagan hadislarni juda ko'p zikr qilsak bo'ladi. Ularni barchasida boshqa musulmonlarni kofirga chiqarishga shoshilmaslik, ayblangan shaxs u aytgandek bo'lmasa, o'zi o'sha sifatga doxil bo'lib qolishligi ta'kidlangan. Ana shu narsadan bizni qaytarilgan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan ta'lim olgan sahobai kiromlar va ulardan keyingi ulamolarimiz ham musulmonni kofir deyishdan qattiq o'zlarini ehtiyot qilganlar. Chunki ular bu ishdan katta gunoh borligini, bu ishning gunohi kattaligini va bu gap aytgan kishini o'ziga qaytib qolishligidan xabardor bo'lishgan, undan saqlanishgan. Islom tarixidan ma'lumki, musulmonni gunohi sababli kofir deyishga birinchi bo'lib jur'at etganlar xavorijlar firqasi bo'ladi. Ular mo'min kishi gunoh ish qilsa kofir bo'ladi, islomdan chiqadi deyishgan. Bora-bora xavorijlarning musulmonlarni kofirga chiqarish boshqa ishlari qolmagan. Ularning shariatga zid bu ishlari musulmonlar orasida juda ko'plab ixtiloflarni keltirib chiqargan. Qirg'inbarot urushlarga sabab bo'lgan, katta-katta fitnalarga sabab bo'lgan. Ulamolarimiz mana shu xavorijlarning firqasi islomga yetkazgan zarar kabi boshqa hech kim zarar yetkazmagan deb aytishadi. Afsus, hozirgi kunda ham ana shu tarixdagi xavorijlarni yo'lini tutayotgan, ularga ergashayotgan kishilar mavjud. Zamonamizdagi xavorijlar ham o'zlarini oldingi maslakdoshlari qanday fitna fasodga sabab bo'lishgan bo'lsa, bugungi kunda ana shunday fitnaga, fasodga sabab bo'lib turishdi. Ularda mu'minlarni, musulmonlarni kofirga chiqarishdan boshqa ishlari yo'q. Oldinlardagi maqsadlari ham shu: qancha ko'p musulmonni kofir qilishsa, shunchalik o'zlarini vazifalarini yaxshi bajarishgan hisoblashadi. Alloh asrasin. Bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarda ham bu narsa yaqqol ko'rinib turibdi. Gunoh qilgan odamlarni kofirga chiqarish avjiga olib ketgan. Hadis sharifda, Qur'oni Karimda bundan qanchalik qaytarilgan bo'lsa ham, mana shu holat afsuski bugungi kunda kuzatilib turibdi. Yuqorida o'rgangan hadisimizdan bularni qilayotgan ishlari, aytayotgan da'volari puchligi shundoq ma'lum bo'lib turadi, bo'ladi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam va la nukaffiruhu bi zambin dedilar. Ya'ni qilgan gunohi uchun uni kofirga chiqarmaymiz dedilar. Mana shu bir jumlani o'zi hozirgi qilinayotgan ishlarni noto'g'riligiga dalil sifatida kifoya qiladi. Mashhur sahobiylardan Jabir ibn Abdulloh radhiyallohu anhudan bu masala borasida so'rashgan ekan. Hal kuntum tusammawna shay'an min az-zunubi kufran aw shirkan aw nifaqan? Qala ma'azalloh, walakinna naqulu mu'minina muznibin.
Gunohlardan birortasini kufr, shirk yoki nifoq deb bilarmidingiz deb Abdulloh Jobir ibn Abdullohdan so'ralgan ekan. Shunda u kishi Alloh asrasin. Bas biz unday deb sanamas edik, lekin ana o'sha gunoh qilgan kishilarni gunohkor mu'minlar deb sanar edik deganlar. Bundan ko'rinib turibdiki, sahobalar ham gunoh qilgan kishini millatdan chiqarishmagan, uni kufr kofir bo'ldi deb, kufr keltirdi deb aytishmagan. Ahli sunna va jamoa e'tiqodiga ko'ra barcha ulamolar bir ovozdan harom ish qilgan kishini madomiki uni halol sanamas ekan kofirga chiqarilmaydi, balki fosiq gunohkor bo'ladi deydilar. Qolaversa mazhab boshimiz imomi azam rahmatullohi alayhi ham o'zlarini Fiqhul Akbar kitoblarida shunday deydilar: ولا نكفر مسلما بذنب ولا من الذنوب وان كانت كبيره اذا لم يستحلها. مسلمان kishini katta gunohlardan birini qilsa ham modomiki o'shani halol sanamas ekan kofirga chiqarmaymiz. Buyuk muhaddis olim Abu Ja'far Tahoviy al-Hanafi ham o'zlarining al-Aqidatu Tahoviyya asarlarida shunday deydilar: qibla ahlining birortasini gunohi sababli modomiki uni halol sanamas ekan kofirga chiqarmaymiz. Bu masalada Mulla Ali Qori rahmatullohi alayh bunday deydilar: qala ulamauna iza wujida 99 wajhan tushiru ila takfiri muslim wa wajhun wahidun ila ibqaihi ala islamihi fayanbaghi lil mufti wal qadi an ya'mala bidhalika al wajh. Ulamolarimiz aytadilar, agar musulmonni kofir deyishga dalolat qiladigan 99 dalil bo'lsa-yu, musulmon deb bilishga dalolat qiluvchi birgina dalil bo'lsa, muftiy va qozilarga o'sha bitta dalilni olish lozim bo'ladi. Afsuski, bugungi kunda holat aksincha. 99 narsa, 99ta dalil biror kishini musulmonligiga dalolat qilib turib, birgina dalil uni kufriga ishora qiladigan bo'lsa, ana shu birgina dalil bilan unga kufr hukmi chiqarilyapti. Ulamolarimiz aytib o'tgan narsani tamomila teskarisini qilinyapti bugungi kunda. O'tgan asrimizning zabardast olimi Muhammad Said Ramazon Buti rahmatullohi alayh bir maqolalarida quyidagilarni yozadilar: men sahobalarning zamonlarini o'rgandim. Ulardan birortasining gunoh qilgan kimsani kofirga chiqarganini ko'rmadim. Tobeinlarning davrini tekshirdim. Ularning ichlarida Mu'tazila, Jahmiya, Xavorij va boshqa firqalar bo'lishiga qaramasdan ular ham hech kimni gunohi sababli kofirga chiqarmaganlar. Endi hozirgi kunda har bir gapida musulmonni kofirga chiqarayotganlar nima chiqarayotgan kimsalarga nima deyish mumkin? Ular biz sahoba va tobiinlarga ergashamiz degan da'voni ko'taradilar-yu, lekin qilayotgan ishlari aslo sahoba va tobiinlarning amallariga to'g'ri kelmaydi. Ular musulmonlarni kofirga chiqarishni xuddi bandani Allohga yaqinlashtiradigan tasbih singari ko'p ishlatadilar. Mana shu o'rinda xavorijlar haqida ko'p gapiryapmiz. Xavorijlar bilan mazhab boshimiz Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayhi o'rtalarida bo'lgan munozara qissasini birgalikda eslab o'tsak. Xavorijlar hammamizga ma'lum, gunohi kabira qilgan kishini kofir deb bilishadi. Ahli sunna val jamoa mazhabidagilar bu narsani, ya'ni o'sha gunoh kabirani qilganda kofir emas, balki gunohkor banda deb bilishadi. Shu jumladan Abu Hanifa rahmatullohi alayhi ham mana shu e'tiqodda bo'lganlar. Xavorijlar kelib u kishi bilan munoqasha qilishmoqchi bo'lgan. Kelishganda masjidni ostonasida ikkita janoza turgan ekan. Xavorijlar kelib imom Abu Hanifaga munozarani boshlab, ana eshigini, mashina eshigini tagida ostonasida ikkita janoza turibdi. Bittasi, Alloh asrasin, aroq ichib
shunchalik ko'p ichganki, bo'g'izigacha aroqga to'lib, bo'g'ilib o'lgan odamni janozasi. Ikkinchisi bir zinokar ayolni janozasi. U zino qilib, zinodan homilador bo'lib qolganini bilgandan keyin o'zini joniga qasd qilib o'zini o'ldirgan ayol. Ana shu ikki janoza turibdi. Shular haqida nima deysiz? Degan ma'nodagi gapni gapirishgan. Shunda imomi Abu Hanifa rahmatullohi alayh ularni o'zlariga savol bilan murojaat qilganlar. Bu ikkisi o'zi qaysi millatdan ekan? Yahudiylardan ekanmi deb so'raganlar. Hali xorijlar yo'q, yahudiylardan emas. Bo'lmasa nasroniylardan dedi degan ekanlar. Yo'q, nasroniy ham emas. Ha unda majusi ekanda degan ekanlar. Yo'q, majusi ham emas. Ha unda kim ekan bular? Qaysi millatdan ekan desa ular la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Allohdan boshqa iloh yo'q, Muhammad uning rasuli deb shahodat keltirgan ummatdan ekan deyishgan ekan. Shunda Abu Hanifa rahmatullohi alayh ha undoq bo'ladigan bo'lsa, ana shu aytilgan siz aytayotgan shahodatni menga aytib beringlarchi. Shu shahodat iymonni 3dan 1mi, 4dan 1mi, 5dan 1mi? Nima bu shahodat degan ekanlar. Xorijlar aytishgan ekanki, yo'q, bu 3dan 1 ham emas, 4dan 1 ham emas, 5dan 1 ham emas. Shahodat bu iymonni hammasi. To'liq iymon degani. Deganda aytgan ekanlarki, aslida o'zingizlar buni kelgan odam ikkalasini shahodat aytgan deb turibsizlar. Shu shahodat aytadigan, shahodat keltirgan ummatdan deb turibsizlar. Qanaqa qilib hozir menga savol beryapsizlar bularni haqida? O'zingizlar iymonni hammasi deb turibsizlar. Iymonni hammasi degani bu ikki odam ham mu'min degani. Yana nima savol bo'lishi mumkin deganlarda, yo siz endi buni to'xtat, ya'ni buni qo'yib turing va boshqa savolga javob bering deb gapni boshqa joyga burib, bular hozir endi jannat ahli bo'ladimi yo do'zax ahli bo'ladimi? Kelasi jannatga kiradimi yo do'zaxga kiradimi deyishgan ekan. Shunda imom Abu Hanifa rahmatullohi alayh aytgan ekanlarki, sizlarga haligi dalillar o'tmadi. Endi bu dalillar o'tmaydigan bo'lsa, men sizlarga bu ikkalasi to'g'risida Allohning nabiyisi Ibrohim alayhissalomni bulardan ko'ra gunohkor bo'lgan, katta gunoh, ya'ni kufrning ichida, kufr mahz kufrning ichida bo'lgan qavmlariga aytgan gaplarini aytaman deb Ibrohim surasining 36. oyatini o'qigan ekanlar. Bas kim menga ergashsa, u mendandir. Kim menga osiy bo'lsa, albatta o'zing mag'firat qiluvchi va rahimlisan. Bu ham kifoya qilmasa sizlarga, Allohning nabiyisi Iso alayhissalom ham o'zlarini gunohkor qavmlari haqida aytgan gaplarini aytaman deb, agar ularni azoblaydigan bo'lsang, bas albatta ular sening bandalaring. Agar ularni mag'firat qiladigan bo'lsang, sen bas albatta sening o'zing aziz, g'olib va hikmatli zotsan. Endi bu ham kifoya qilmaydigan bo'lsa, sizlarga men Allohning nabiyisi Nuh alayhissalomni aytgan gaplarini aytaman deb yana bir necha oyatlarni tilovat qilgan ekanlar. Shuara surasini 111, 113 oyatlarini hamda Hud surasini 31 oyatini. Ko'zingizga haqir ko'rinayotganlarga Alloh hargiz yaxshilik bermas demasman. Ularning dillarida nima borligini Alloh yaxshi biladir. Aks holda men albatta zolimlardan bo'lib qolurman degan oyatni o'qigan ekanlar. Ya'ni bu oyatlardan ko'rinib turibdiki, o'sha kufrning ichida turgan qavm ham Alloh taolo agar ularni mag'firat qiladigan bo'lsa, mag'firatga sazovor bo'ladi. Ya'ni umumiy qilib aytiladigan bo'lsa, mana bu oyatlardan ularni gaplari botilligiga imom Abu Hanifa rahmatullohi alayh hujjat keltirgan ekanlar. Shunda ular hammalari bu gapni eshitishgandan keyin, oyatlarni eshitishgandan keyin munozarada g'olib bo'lganlarni tan olib qaytib ketishgan ekan.
Endi hozirgi kunimizda musulmonlarni kofirga chiqarayotganlarning asosiy xatosini qaraydigan bo'lsak, bu yo dinni puxta bilmaslik, yo oyat hadislarni yuzaki tushunish. Ana shu oyat hadislar haqida mu'tabar mujtahid ulamolar, mufassirlar va hadisga sharh yozgan ulamolar yozgan sharhlarini yoki tafsirlarini e'tiborga olmaslikdan kelib chiqadi. Masalan, washkuruli va la takfurun oyati. Menga shukr qilingiz, noshukrchilik qilmangiz ma'nosidagi oyat. Mana shu yerda ham va la takfurun, menga kufr qilmang degan Alloh taolo deb turib, kufroni ne'mat, ne'matga noshukrchilik ma'nosida kelgan kalimalarni kufrga burishadi. Vaholanki bu oyatni tafsirida mufassirlardan birortasi ham kufr ma'nosini aytishmagan. Masalan, Imom Qurtubiy buni shunday tafsir qilganlar. Ya'ni vala takfurunni fal kufru huna satrun ni'ma deganlar. Ya'ni bu joydagi kufr so'zi Alloh bergan ne'matni yashirish, ya'ni noshukrchilik qilish deb tafsir qilganlar. Bu kabi masalalarni Qur'oni Karim va hadis shariflardan ko'plab keltirish mumkin. Shunday ekan, Qur'oni Karimda yoki hadis sharifdagi kufr so'zi yoki unga uzoqdosh bo'lgan kalimalar kelganda, undan faqat kofirlik nazarda tutilgan deb tushunmaslik kerak bo'ladi. Balki mu'tabar mufassir va muhaddis ulamolarimizni yozgan tafsirlari va hadislarga yozgan sharhlarida bu haqidagi ma'lumotlarni ana o'sha joylardan, sharhlardan olishimiz shart bo'ladi. Albatta, tanganing ikki tomoni bo'lgani kabi biz bugungi kunda gapirib turgan takfir masalasini ham boshqa tarafi bor. Har bir musulmonning qalbidagi shubhalar, tilini kufriy lafzlardan, ya'ni kishini kofirlikka yetaklaydigan so'zlardan nihoyatda ehtiyot bo'lishligimiz kerak. Ya'ni qilgan gunohi bilan kishini kofirga chiqarmaymiz deb ko'p takrorladik, lekin o'zimiz ham kufrga sabab bo'ladigan kalimalardan, ishlardan ehtiyot bo'lmoqligimiz lozim bo'ladi. Mana bu ishlardan ba'zi birlarini bu yerda eslab o'tamiz. Hozirgi kunda ba'zi bir holatlarda uchrab turibdi, xususan ijtimoiy tarmoqlarda ham ba'zida shu kabi holatlarga duch kelib turibmiz. Ya'ni kishini islom shiorlari, muqaddas tushunchalarini masxara qilishi va past sanashi orqali dindan chiqib qolishi mumkin. Masalan, Alloh taoloning sherigi yoki bolasi bor deyish, Alloh asrasin, Alloh taologa unga noloyiq bo'lgan sifatlarni nisbat berish, Alloh yoki payg'ambarlarini masxara qilish, ular yuborgan topshiriq va qaytariqlarni inkor qilish, din amallari va shiorlarini past sanash, masxaralash, Qur'oni Karim, farishtalar, jannat, do'zax, qiyomat kuni, qayta tirilish va namoz kabi farzlarni inkor qilish, ularni mensimaslik, masxara qilish va odamlarni kuldirish uchun ular haqida latifalar to'qish kishini iymoniga putur yetkazadi. Bu haqda mashhur muhaqqiq olim Imom Ibn Hajar Asqaloniy rahmatullohi alayh Sahih al-Buxoriyga yozgan sharhlarida Fathul Bori nomli sharhlarda bunday deganlar. Man sabata lahu aqdul islami bi yaqinin lam yakhruj minhu illa bi yaqin. Kimning islomi, musulmonligi aniq bo'lsa, u islomdan faqat aniq kufr bilangina chiqariladi. Xulosa o'rinda shuni aytish mumkinki, musulmonni kofirga chiqarishga hech kimning haqqi yo'q. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam, sahobai kiromlar, tobiinlar va ularga ergashgan ulamolarimiz gunohkor musulmonlarni murtad yoki kofirga chiqarmaganlar. Shunday ekan, musulmon shaxs sunnatga hamda salaf solihga, solihlarning yo'liga ergashishni da'vo qiladigan kishilarga ushbu qoidalarni mahkam tutish lozim bo'ladi.
Muhtaram jamoat, bugungi kungi ma'ruzamizni yana fiqhiy masalasi ham bor. Hammamizga ma'lum, o'tgan jumalarda tahoratni farzlarini birgalikda o'rganayotgan edik. O'tgan 3 jumada 3ta farzni o'rgandik. Yuzni yuvish, qo'lni tirsagi bilan yuvish, boshni 4dan biriga mas tortish 3ta avvalgi farzlar edi. Bugungi kungi masalamiz tahoratni oxirgi 4-chi farzi bo'lgan oyoqlar, 2 oyoqni to'piqlari bilan yuvish masalasiga bag'ishlanadi. O'tgan galgi masalalarimizdan birida ham aytgan edik. Oyoqni yuvish masalasida biror kishini mana tirsagidan pastidan qo'li kesilgan bo'lsa yoki oyoqdagi yuvilishi kerak bo'lgan joylardan, ya'ni to'pig'i bilan yuvilish kerak, to'pig'idan pastidan oyog'i kesilgan bo'lsa bir sabab bilan ana shu to'pig'dan tahoratdagi yuvilish kerak bo'lgan qolgan joylarni yuvish shart bo'ladi. Agar to'pig'idan tepadan, ya'ni yuvilmaydigan joydan kesilgan bo'lsa, oyoqni, o'sha qo'lni tirsagi kabi tirsagidan tepasidan, oyoqni to'pig'idan tepasidan kesilgan bo'lsa, yuvish shart bo'lmaydi. Endi Alloh asrasin, biror kishini oyog'ini sezmaydigan bo'lib qolgan, shal bo'lib qolgan. Oyog'ini o'zi sezmaydi. Lekin shu odam nima qiladi? Deyilsa, oyog'ini umuman sezmaydigan holatdagi inson ham oyog'ini yuvishligi farz bo'lar ekan. Mana ba'zi bir holatlarda odamni tovoni xususan yorilib ketadi. Mana shu tovonni davolash uchun malhamlardan foydalaniladi. Oyog'i tovoni yorilgan kishini malham qo'ygan bo'lsa, tahoratda nima qiladi deyiladi. Agar o'sha suv yetkazish, ya'ni yorilgan joylarga suv yetkazish, malham qo'yilgan joyga kishiga zarar qiladigan bo'lsa, sog'lig'iga zarar qiladigan bo'lsa, suv yetkazish shart bo'lmaydi. Lekin suv tegishidan u zararlanmaydigan bo'lsa, ana shu yorug'larga ham malhamni ostiga ham suv yetkazish zarur bo'ladi. Tahoratda oyoqning barmoqlarini hilol qilish, ya'ni orasiga suv yetkazib yuvishlik masalasi. Bu sunnati muakkada hisoblanadi. Qo'lidan, ya'ni suv tomchilab turgan qo'lning barmoqlarini oyoqning barmoqlarini orasiga kirgizib, o'sha yerga suv yetkazishlik hilol qilish deyiladi. Oyoqlarini barmoqlari semiz bo'lgan insonlarga ana o'shanday holatda, ya'ni qo'lini barmog'i bilan oyog'ini barmoqlarini orasiga suv yetkazishlik farz hisoblanadi. Chunki semiz odammi, barmoqlari semiz odammi, oddiy holatda ustidan suv quyiladigan bo'lsa, orasiga suv kirmasligi aniq. Shuning uchun barmoqlari bilan oyog'ini barmoqlarini orasiga suvni yetkazishi farz bo'ladi. Xo'p, mana shu hilol qilishni tartibi qanday bo'ladi deyiladigan bo'lsa, chap qo'lni kichkina jimjilog'i bilan o'ng oyog'ini barmoqlarini ostidan kirgizib, ya'ni kichkina chap jimjilog'idan boshlab chap oyoqqa qarab birin-ketin barmoqni orasiga kirgizib suv yetkaziladi. Oxirida chap oyog'ini jimjilog'i bilan tugatiladi. Agar barmoqlarning tirnog'i barmoqning uchini to'sadigan darajada uzun bo'lsa, tahorat paytida tirnoqlarni ostiga suv yetkazish vojib bo'ladi. Mana bu o'rgangan hukmlarimiz Fatovoi Hindiya kitobidan olingan ekan. Alloh taolo barchamizga eshitganlarimizga amal qilroq hayot kechirmoqlikni o'zi nasib qilsin. Mana yuqorida birgalikda eshitgan ma'lumotlarimiz, xususan takfir holatidan musulmon kishini dalilsiz, asossiz kofirga chiqarishlik holatlaridan Alloh taolo hammamizni o'zi asrasin. Qilayotgan ibodatlarimizni mukammal bo'lishligiga hammamizga Alloh taolo kuch-quvvat, g'ayrat, ixlos ato qilsin. Ana shu ibodatlarimizni mukammal qilaroq
o'zini rozi qiladigan hayot kechirmoqlikni Alloh hammamiz uchun muvaffaq qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.